Agar siz 10 yıl oldun bor yo'g'i 100 dollarga Bitcoin sotib olganingizda, hozir sizning hisobingizda taxminan 300 ming dollar pul bo'lardi. Bunga o'xshagan videolarni juda ham ko'p ko'rgansizlar. Yoki yaqinroq muddatni aytaylik. Aytaylik siz 6 oy oldin Solana kriptovalyutasiga 10 ming dollar investitsiya qilganingizda, hozir o'sha investitsiya miqdori 50 ming dollardan oshgan bo'ladi. Bu kabi gaplarni aytish oson. Ya'ni allaqachon narx o'sib ko'tarilib ketgan, tarixga qarab uni olganingizda buncha bo'lardi, buni aytish oson. Lekin siz bilim hamda tajribaga asoslanib, texnik hamda fundamental analiz asosida biror bir kriptovalyutani kelajakda qaysi narxga ko'tarilishi mumkinligini oldindan analiz qilish bu hammaga ham mas o'rtoqlar. Biz o'zimizning kripto savdo signal kanalimiz orqali kriptovalyutalarni analiz qilib, kelajakda qaysi narxga chiqishi mumkinligini o'z obunachilarimizga berib boramiz. Hozir shulardan birini sizga ko'rsatmoqchiman. Mana bu kripto savdo signal kanali. Ushbu kanalda biz 23 noyabr kuni Dogecoin kriptovalyutasiga analiz berganmiz, ya'ni signal. Ushbu signal paytida, demak, 0.075 narxdan kirish haqida ma'lumot berganmiz. Mana ko'rishlar mumkin ushbu narxdan kirish haqida. Va albatta narx pastga tushib ketsa, biz yana ham pastdan pozitsiyalarni olish haqida ma'lumot berganmiz. Va e'tibor bering, o'shandan keyin, ya'ni 23 noyabrdan keyin narxlar qay darajada o'zgargan. Misol uchun, mana bu yerda ma'lumotga e'tibor beradigan bo'lsangiz, mana 23 noyabr chislo ko'rinyapti va narx 0.075, ya'ni mana bu nuqta biz bozorga kirgan, signal bergan nuqta. Va e'tibor bering, mana shu nuqtadan, mana shu paytdan keyin narxlar asosan tepaga harakatlanib kelmoqda. Hamda hozir uning narxi 0.084 gacha ko'tarilgan va albatta biz bergan birinchi, demak, chiqish narxi, sotish narxiga e'tibor bering, take profit 0.081 da sotish haqida ma'lumot berganmiz. Albatta bu narxni Dogecoin urdi, ya'ni birinchi take profit orqali foydani olishdi hamda biz ikkinchi take profit 0.087 ni kutmoqdamiz. Hozircha uning narxi 0.084 da turibdi. Agar bu ko'tariladigan bo'lsa, demak bizning obunachilarimizning foydasi yana ham yuqoriroq bo'lishi tabiiy hol o'rtoq. Agar siz kriptovalyuta trading bo'yicha yetarli tajribaga ega bo'lmasangiz, siz sotib olganingizdan keyin narxlar pastga tushib ketsa, aksincha, sotganingizdan keyin narxlar tepaga ko'tarilib ketsa, demak siz qachon kirib, qachon chiqishni bilmaysiz. Aynan bizning signal kanalimiz siz uchun. Bosh sahifadagi link orqali Telegram kanalimizda adminga murojaat qiling. Sizga bu haqida batafsil ma'lumot beramiz.